Uyg'urlarchi, hozirda qaysi musulmon xalqi hammadan ko'ra ko'proq zulmga uchramoqda? Variantlaringizni aytishingiz mumkin. Dunyoning qaysi nuqtasida musulmonlar ko'proq zulm ko'rmoqda? Sizlarning taklifingiz. Qayerda? Myanma, Falastin. Mening ma'lumotimga ko'ra, bugungi kunda Xinjiang, ya'ni Xitoyda musulmonlarga nisbatan tazyiq eng kuchli. Men Uyg'ur musulmonlari haqida gapiryapman. Ha, to'g'ri, Myanma va Falastindagi musulmonlarga ham shafqatsiz zulm qilinmoqda, ammo Xitoydagi birodarlarimizga nisbatan zulm eng yuqori cho'qqiga chiqdi. Falastindagi musulmonlar namoz o'qish imkoniga egalar. Ular Allohu akbar deyishlari mumkin. Ular roza tuta olishadi. Qur'on o'qiy oladilar. Qalblarini iymon nuri bilan to'ldira oladilar. Ha, hech shubhasiz ular tazyiq ostida yashayaptilar. Ammo Xitoy hukumatı Uyg'urlar qalbidagi islomni tubdan sug'urib olishga intilmoqda. Agar tarixdan xabardor bo'lsangiz, 20-asrning o'rtalarida Turkiston deb atalmish o'lka mustamlaka qilib olindi. Qo'shni davlatlarga bo'lib berildi. Uning bir bo'lagini Xitoy bosib olgan va Xinjiang deb nomlagandi. U yerdagi xalq turkiy musulmonlardir. Tarixdan bu hudud Sharqiy Turkiston deb atalardi. Shunday qilib Xitoy kommunistlari bu hududni bosib olib, o'z mamlakatlari tarkibiga qo'shib oldilar. Buni noqonuniy yo'l bilan qilishdi. Siz Uyg'urlarni xitoyliklardan osongina ajrata olasiz. Yuzlariga qarasangiz kifoya. Alloh subhanahu va taolo bu yerlarni, ya'ni Uyg'urlarning yerini foydali qazilmalar bilan barokatli qilib qo'ydi. Shuning uchun Xitoy hukumatı bor kuchlari bilan bu yerlarni o'zlashtirib, musulmon xalqini yo'q qilish payida. Bir necha yillar avval hisobotlarga ko'ra, ular musulmonlar hayotiga o'zining shafqatsiz siyosatini o'tkazishda faollashdi. Avvaliga bu ishlar jamiyatdan berkitilgan edi. Ammo ba'zi bir huquqni himoya qiluvchi tashkilotlar bundan xabar topishdi. Zulm va tazyiqlar 2016-17 yillarda ma'lum bo'ldi. 2017-yilga kelibgina bu xabarlar butun dunyo jamiyatiga ovozi bo'ldi. 2018-yilda esa xabar yanada ko'proq ommalashdi. Xo'sh, u yerda nimalar sodir bo'lyapti? Xitoyda ikki guruh musulmonlar istiqomat qiladi. Birinchi guruh bu Uyg'ur musulmonlaridir. Ikkinchi guruh Han musulmonlaridir, ya'ni xitoylik musulmonlardir. Ha, ular ham muammolarga duch kelishadi, ammo Uyg'ur musulmonlariga nisbatan ancha kamroq. Ularda ham muammolar bor, lekin Uyg'ur musulmonlarining holati bilan solishtirsak, ularning holati ancha qoniqarli. Hozirgi kunda ko'pchilik Uyg'urlar hatto namozlarni ham ado etisha olmaydi. Ular roza tuta olishmaydi. Ramazon vaqti kunduzlari ularni taom iste'mol qilishga majburlashadi. Ma'lumotlarga ko'ra, ularga alkogol ichimligini ichirtirishadi. Ularga arab tilini o'rganishga ruxsat yo'q. Agar ular hukumat talablariga bo'ysunishmasa, ularni konslagerlarga joylashtirishadi. Xitoy hukumati u joyni qayta tarbiyalash markazi deb nomlaydi. Ko'pchilik Uyg'urlar o'sha konslagerlarda qiynoq, azob va kamsitishlarga uchrashadi. Ularni o'z dinidan voz kechishga majburlashadi. Ularni Xitoy kommunistik partiyasini olqishlashga buyurishadi. Ozodlikda bo'lgan Uyg'urlar esa doimo kuzatuv ostida yashaydilar. Yuzdan aniqlovchi kameralar va boshqa qurilmalar orqali hukumat ularning har bir qadamini kuzatadi. Bularning hammasi haqida musulmon bo'lmagan huquqni himoya qiluvchi tashkilotlardan xabar topdik. Vaziyat shu darajada jiddiy tus oldiki, bundan bir necha oy avval 22 ta mamlakat BMTga ochiq xat yozishdi. Hatto Uyg'ur musulmonlarining haq-huquqlari poymol bo'layotganidan
g'azabda ekanliklarini ma'lum qilishgandi. 22 ta mamlakat. BMT tarkibidagi salkam 200 ta mamlakatlar orasidan faqatgina 22 tasi Xitoyda inson huquqlari poymol bo'layotgani va Uyg'ur musulmonlarga qarshi tazyiq bo'layotganini bayon qilishdi. Bilasizmi nima? Shu 22 ta mamlakat ichida hech bir musulmon davlat yo'q edi. Ularning bari musulmon bo'lmagan, asosan Yevropa mamlakatlari edi. Axir bu biz uchun sharmandalik emasmi? 56 ta mamlakat. Butun dunyo mamlakatlarining 4dan 1 qismi, xalqining asosiy qismi musulmon bo'lgan davlatlardir. Faqatgina BMTning 22 ta mamlakati Sinziyanda inson huquqlari poymol bo'layotganiga qarshi fikr bildirdilar. Ba'zi bir musulmon boshliqlarga qarata, nega ochiq xatga qo'shilmadingiz deb so'rashganda, ular hozirda musulmonlar kuchsiz, qarshiliklar va muhokamalar tayinli foyda olib kelmaydi deb javob berishgan edi. Qaysidir ma'noda ular to'g'ri gapirishgandir. Chunki ular hech qanday qarshilik qilmasdan jim turishsa, balki shariatda kelgan bir qoidaga asoslanib shu ishni qilayotgandir. Ya'ni shariatda kattaroq zarardan qochish maqsadida kamroq zararni tanlashga ruxsat bor. Islom shariatida kattaroq zarar bilan kichikroq zararni tanlash to'g'ri kelib qolsa, kichikroq zararni tanlashga ruxsat berilgan. Tushunarliroq qilib aytganda, agar siz qarshiliklar, sanksiyalar, muhokamalar hech qanday foyda olib kelmasligini bilsangiz, aksincha o'zingizga zarar yetkazadigan darajada javob qaytishi ehtimoli bo'lsa, shunda siz sukut qilishni tanlaysiz. Qo'lingiz yoki tilingiz bilan zulmni to'xtata olmasangiz, qalbingiz bilan buni inkor qilasiz. Bu holat agar sizning harakatlaringiz o'zingizga jiddiy zarar yetkazishini aniq bilgan holingizda qilinadi. Shunda siz sukut qilishni tanlaysiz. Shariat sizga bu borada ruxsat bergan. Lekin nahotki 56 ta musulmon mamlakatlarning hech birida jasurlik topilmagan bo'lsa, musulmon bo'lmagan mamlakatlarda bu jasurlik negadir topilib qoldi? Bu hali hammasi emas. Bilasizmi nima ko'proq tushkunlik va hayratga solmoqda? Bir necha kun o'tib, 37 mamlakat BMTga boshqa xat bilan chiqishdi. Ushbu xatda ular Xitoy siyosatining Uyg'urlarga nisbatan qilgan ishlarini oqlab chiqishdi. Ular musulmonlarga hech qanday zarar yetkazmaganliklari, aksincha, ular Uyg'urlarga yordam berayotganligi, Xitoy hukumatining harakatlari faqatgina terrorizmga qarshi kurash ekanligi haqida edi. 37 ta mamlakat bu xatga imzo chekishdi. Bu mamlakatlarning ichidan 15 tasi musulmon davlatlari edi. Ya'ni mamlakatlarning 40% ni tashkil qilgan musulmon davlatlari Xitoy hukumatini qo'llab, musulmonlarga qarshi yo'naltirilgan hukumatning ishlari to'g'ri ekanligi, bu ishlarning hammasi terrorizmga qarshi kurash ekanligini bayon qilishdi. Allohga hamdlar bo'lsinki, Malayziya ular qatorida emas. Men bu xatga imzo chekkan davlatlarning nomlarini birma-bir aytib o'tirmayman. Ammo men musulmonlarni g'aflat uyqusidan uyg'otmoqchiman. Allohning izni bilan men ushbu musulmon mamlakat boshliqlarining ko'pchiligi bilan shaxsan uchrashganman. Men bu boshliqlar bilan uchrashganimda da'vatchi o'laroq Allohning so'zlarini ularga yetkazaman. Ular ergashadimi yo'qmi, bu o'zlarining ishi. Men ularni uyaltirib hammaning oldida ismlarini aytishni istamayman. Ammo mening bu davlat boshliqlariga iltimosim quyidagicha. Agar qaysidir musulmonga zarar yetsa, bu xuddi tananing bir qismi og'riganida qolgan tana a'zolari, hujayralar uni himoya qilishga intilishlariga o'xshaydi. Mana shu ummat deyiladi. Har bir muslim va muslima dunyoning qaysi chetida yashashidan qat'iy nazar, ular sizning dindagi birodaringiz, opa-singlingizdir. Ammo vaqtinchalik va arzimas foydalarni ko'zlab, islom dushmanlarini qo'llab-quvvatlash shariatda mutlaqo ruxsat berilmagan. Ba'zi bir o'rinlarda sukut saqlashga ruxsat berilgan. Agar siz ojiz bo'lsangiz, balki sizda iymonning eng quyi darajasi bo'lar. Lekin sizlarni musulmon birodarlaringizni o'ldirayotgan, qiynayotgan kofir najaslarni qo'llab-quvvatlash, bunga qanday qo'lingiz borishi mumkin? Men olim emasman, da'vatchiman xolos.
Da'vatchining ishi olimning gapini eshitib, uni oddiy xalqqa yetkazishdir. Olim islom haqida yetarlicha bilimga ega bo'lishi mumkin. Da'vatchining ishi esa o'sha olimning gaplarini tushunib, oddiy til bilan xalqqa yetkazishdir. Men olim emasman, da'vatchiman xolos. Men buni 2 kun oldin aytib o'tgan edim. Men buni yana aytaman. Iltimos, bu dunyodagi obro'-e'tibor uchun, boylik uchun jannatdagi o'rningizni sotib yubormang. O'zingizga jahannamdan joy hozirlamang. Unday bo'lsa siz naqadar yomon savdogar ekansiz. Jannat bu haqiqiy baxt, saodatdir. Men bu haqida avvalgi ma'ruzamda ta'kidlab o'tgan edim. Musulmon ummatiga nima bo'lyapti? Biz borgan sari yomonlashib ketyapmiz. Bir vaqtlar musulmonlar dunyo cho'qqisida edi. Qur'on endigina nozil bo'layotgan davrlarda odamlar tuban ahvolda edi. Bu davrlar johiliyat deb atalardi. Odamlar johil edi. So'ng Alloh Qur'on nozil qilib, musulmonlarni bu dunyo uchun o'chmas mash'al qildi. Yevropaliklar 8-12 asrlar oralig'ini qorong'u davrlar deb atashadi. Ular uchun qorong'u, bizlar uchun emas. Bu asrlarda musulmonlar ilm, fan va texnologiyalarda juda ajoyib yutuqlarga erishgandi. Biz dunyoning cho'qqisida edik. Hozirda musulmonlar juda ko'p. Butun dunyo aholisining 25% dan ortig'i musulmonlardir. Biz 1,5 milliardmiz. Ammo bizlarga yuqoridan qarashyapti. Bizlarga zulm qilishmoqda. Bizning qo'limizdan hech nima kelmayapti. Nega? O'sha davrlarda, ya'ni sahobalar, xalifalar davrida musulmonlar Qur'on va sunnatga yaqin edi. Bugungi kunda biz Qur'on va sunnatdan juda uzoqlashib ketdik. O'sha davrlarda hech qanday boyligimiz yo'q edi, kambag'al edik. Ammo qalbimizda dinimiz bor edi. Hozirda musulmon davlatlari eng boy mamlakatlardandir. Bizda qora oltin bor. Shunga qaramasdan bizni mensimay past nazar bilan qarashmoqda. Chunki biz Qur'on va sunnatdan uzoqlashib ketdik. Men dunyodagi barcha birodarlarimiz va opa-singillarimizdan so'rayman. Bu ma'ruzamiz butun dunyo bo'ylab uzatib boriladi. Alhamdulillah. YouTube'dagi 2,5 million obunachilarimiz, Facebook'da 20 million obunachilarimiz, PSTV ingliz tilida 100 milliondan ortiq tomoshabinlarimiz, PSTV urdu tilida 80 million tomoshabinlarimiz, PSTV bangla tilida 50 million tomoshabinlarimiz, PSTV xitoy tilida 20 million tomoshabinlarimiz, jami 200 milliondan ortiq tomoshabinlar mavjud. Kamida 100 million odam ushbu ma'ruzamizni tomosha qilishadi, inshaalloh. Mashaalloh, bugun menga bu yerda 100 mingdan ortiq odam yig'ilganini aytishdi. Bu stadion maydonida o'tirgan odamlarning adadidir. 100 mingdan ortiq odam. Ammo bugungi da'vatimiz 100 million odamlargacha yetib boradi, inshaalloh. 1000 barobar ko'p. Meni dunyodagi barcha birodarlarimiz va opa-singillarimizga iltimosim shuki, iltimos, Qur'on va sunnatga qayting. Bu dunyodagi o'rningiz, boyligingiz, obro'-e'tiboringiz uchun jannatdagi o'rningizni sotib yubormang. Iltimos, bunga aslo yo'l qo'ymang. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarning suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV, ilm ila iymon sari yo'l, ilm ila iymon sari yo'l.